Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining siz hali eshitib ulgurmagan eng kerakli tarixiy ma'lumotlaringizni siz sevgan va siz hamisha qadrlagan kanal Turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga Sovet Ittifoqi hududida sodir bo'lgan eng yirik tsunami bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli va kerakli tarixiy ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum turfolam obunachilari. Men sizlarni o'zimni Sultan Show kanalimga taklif qilaman. Hozirda kanalimda o'zi 3-chi rozigrish bo'lyapti. Bundan oldin ham rozigrishlar qilganman va mashinalar va pul prizlar egalariga topshirilgan. Hozirgi rozigrishimizga keladigan bo'lsak, 4 avtomobil qo'yilgan. Ekranda ko'rsatilgan avtomobillar prizlarimiz juda ham ko'p. Faqat platni emas, va albatta bespплатный rozigrishlar ham kanalimizda bo'lib turadi. O'z omadingizni istang, kanalimga obuna bo'ling va bemalol videolarni ko'rib baho berishingiz mumkin bo'ladi. Kimda omadingizni sinamoqchi bo'lsa, Sberbank va WhatsApp raqamimiz ko'rsatilgan bemalol murojaat qilib, o'z omadingizni sinashingiz mumkin. Balkim bu avtomobillar sizlarniki bo'lishi mumkin. Rossiyaning Saxalin oblasti tarkibida Kurilsk orollari hududiga kiruvchi Paramushir orolida 1946-yilda Sovet Ittifoqi hukumati asosan baliqchilik va kit ovlash bilan shug'ullanuvchi yangi bir aholi yashash manzilini tashkil qilish kerak degan qarorga keladi va bu qaror kechiktirilmasdan shu yilning o'zida ijroga qaratiladi. Aniqrog'i, biz aytgan Paramushir orolida yangi shahar quriladi va unga Shimoliy Kurilsk nomi beriladi. Paramushir orolidagi bu yangi shaharning o'ziga yarasha tarixi mavjud bo'lib, u 1875-yildan to 1945-yilga qadar Yaponiya hukumatining tarkibida bo'lgan. Urush yakunlangach, shunadigan qilib aytganda, yaponlar to'liq o'z mag'lubiyatini tan olgach, bu hudud Sovet Ittifoqi tarkibiga qaytariladi. Hali eslatganimiz, 1946-yilning bahoridan boshlab bu hududga, ya'ni Shimoliy Kurilsk shahriga aholini ko'chirish boshlanadi. Undan keyin bu yerda Shimoliy Kurilsk harbiy okrugi ham tashkil qilinadi. 1952-yilga qadar shahar aholisi tinchgina hayot kechiradi va ittifoqning turli hududlariga baliq va baliq mahsulotlari yetkazib berish bilan shug'ullanib kun ko'radi. 1952-yilning 4-noyabridan 5-noyabrga o'tar kechasi Shimoliy Kurilsk shahrida uncha kuchli bo'lmagan. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, Richter shkalasi bo'yicha 2 ballli zilzila qayd qilinadi. Ertasi kuni tongda esa, aniqrog'i 1952-yilning 5-noyabr kuni soat 5:00 da Shimoliy Kurilsk aholisi hali to'liq uyg'onmagan paytda shahar aholisi ustiga balandligi 9-10 metrga teng bo'lgan kuchli tsunami to'lqini keladi. Bu paytda, ya'ni tsunami to'lqini shahar ustiga yashin tezligida kelganda, shaharda umumiy sonlarda 6000 nafardan ortiq aholi borligi qayd qilingan. Tsunamining birinchi to'lqini aholining bir qismini o'z uyida kuchli to'lqin ostida qolib, halok bo'lishiga sabab bo'ladi. Omon qolgan Shimoliy Kurilsk aholisi esa tsunamini tugadi deb o'ylab, uylaridagi ayrim kerakli buyumlarni olish uchun yana suv ostida qolgan shaharga qaytadi. Ularni aslini olganda ajal yetaklab kelgandi. Sababi, tsunamining eng dahshatli va eng kuchlisi birinchi to'lqindan 20 daqiqa o'tgandan keyin shaharga yetib keladi. Bu safargi tsunamining balandligi, tasavvur qiling, omon qolganlarning o'sha paytda bergan ko'rsatmalarga ko'ra 15 metrdan yuqori deya qayd qilingan. Mazkur tsunamining ikkinchi to'lqini esa, diqqat qiling, Shimoliy Kurilsk shahrini butunlay xaritadan o'chirib tashlagan. Bu safar u shaharga kimnidir tirik qolgandir deb izlab kelganlarni ham yostig'ini quritgan. Ikkinchi to'lqindan faqat Shimoliy Kurilsk aholisining sanoqli qismigina tirik qolgan. Sababi, ikkinchi to'lqindan ham omon qolganlarning aksariyat qismi sovuq suvda bir necha daqiqa ichida muzlab halok bo'lgan. 1999-yilga qadar qurbonlar soni aniq aytilmagan Shimoliy Kurilsk tsunamisi oqibatida ma'lum bo'lishicha, taxminiy hisobda 8000 nafardan ortiq kishi qurbon bo'lgan. Bundan tashqari, tsunami o'sha kuni Shumshu orolini ham cheklab o'tmagan. Biroq, Shumshu orolidagi tsunami Shimoliy Kurilsk shahridan 5 barobar past kuchga ega bo'lgan. Bo'lib o'tgan, tushunadigan qilib aytganda, kutilmaganda sodir bo'lgan tsunami haqidagi xabar
shu kunning o'zidayoq markaz Moskvaga yetib boradi va zudlik bilan tabiiy ofatdan omon qolganlarni qutqarish operatsiyasi boshlanadi. Unda hatto fantast yozuvchi Arkadiy Strugatskiy ham ishtirok etadi. Balkim bu siz uchun boshqacha eshitilar, ammo sunami oqibatida qurbon bo'lganlar murdalarini o'sha paytda sunamidan keyin bir necha oy davomida dafn qilish ishlari bilan shug'ullanishgan. 1952-yilning noyabrida tashkil qilingan umumiy qutqaruv operatsiyasiga rahbarlik qilgan Saxalin oblasti davlat xavfsizlik vaziri podpolkovnigi Smirnovning markazga taqdim qilgan bayonnomasida e'tibor bering, Shimoliy Kurilsk shahrining qoq markazida kitlarning o'ligi yotgani haqida eslatib o'tilgan. Bundan esa o'sha tsunamini naqadar vayronkor kuchga ega bo'lganini anglash uncha mushkul emas bizningcha. Shimoliy Kurilsk shahri oradan 3 yil o'tib, aniq sanalarda 1955-yilda qayta tiklanganini va uni avvalgi o'rnida emas, balki avvalgidan 20 metr balandda qayta qurilganini aniq fakt o'rnida eslatib, mavzuga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan qiziqarli ma'lumotlar hali oldinda.